Oyat hadisdan biz to'g'ridan to'g'ri oladigan narsamiz juda ko'p. U nima? U bizni axloqimizni tuzatadigan, ochiq oydin haromlardan tiyilish, ochiq oydin farzlarga buyruqlarni olamiz. Namoz o'qi deydi, ro'za tut deydi, o'g'irlik qilma deydi, birovni haqqini yema deydi. Mana shu narsalarni to'g'ridan to'g'ri olamiz. Endi o'sha birovni haqqini yema deydi. Nima birovni haqqi-yu, nima birovni haqqi emas. Uni tafsiloti keladi. Bizdan o'zi so'raydi-ku odamlar. Mana bu joyda mana bunaqa savdo qildim, falonchini haqqini yeb qo'ymadimmi deb so'rashga majbur bo'ladi. Hamma narsani tafsiloti bor. Namoz o'qi deyapti. Qanaqa qilib o'qiyman? Qaysi namozni o'qishim kerak? Qaysinisi farz, qaysinisi vojib, qaysinisi sunnat? Namozni ichida qaysi amallar zarurroq, qaysinisi zarur emas? Mana oyat karimalarda namoz rukunlari 6 ta deymiz. Ular umumiy qilib bayon etib ketilgan. Uni o'qigan odam tushuna olmaydi uni. Demak, oyat hadisdan to'g'ridan to'g'ri olinadigan narsalar umumiy hukmlar, insonni axloqini to'g'rilaydigan, insonni inson qilib shakllantiradigan bu chaqiriqlar bular. Insonni e'tiqodini to'g'rilaydigan, ibrat olish kerak bo'lgan, Allohdan qo'rqishga chaqiradigan narsalarni olamiz u yerda. Alloh taoloni agar Allohga itoat qilmasa azob yuborish haqidagi oyatlar. Mana shu ibratlarni olamiz. Uni hukmlarini esa bizga mujtahidlar bayon qilib beradi.